Assalamu alaikum ustaz, ovozimni eshityapsizmi? Va alaykum assalom rahmatullohi va barakatuh. Aha, eshitilyapti. Ramazon kechalari muborak bo'lsin. Ikkita savolim bor edi. Birinchisi, shu ayollarni namoz o'qishi borasida, ayollar namoz o'qilganda qo'li ko'ksining ustida turadi, ya'ni chap qo'li pastda, chap qo'lining ustida o'ng qo'li turadi. O'ng qo'lini shu bir ayol suhbatlarida bo'lganimda o'ng qo'li ustida turadi, o'ng qo'lini bosh barmog'i bilan jimjilog'ini chap qo'lini bilagini ushlaydi ayollar, bog'laydi deb o'rgatgan edilar-da. Lekin yoshligimdan namoz o'qiganimda unaqa bog'lapmas. Shunda chap qo'limni ustiga o'ng qo'limni qo'yib o'qirdim. Yaqinda Muslimat us Telegram kanalida videolar qo'yib borishgan ekan, ayollarning namoz o'qishi o'rgatilgan videolar. Shunda ko'rganimda qaysi biri muvofiq deb so'ramoqchi edim. Xo'p, hozir siz o'zingiz o'qishingizni ham chap qo'l ustiga o'ng qo'l deyasizmi, o'ng qo'l ustiga chap qo'lingizni qo'yasizmi? Yo, chap qo'l ustiga o'ng qo'l, faqat shu o'ng qo'l bog'lanadimi yoki shunda turadimi? Ayollarnikida shunda turadi. Shu bog'lanadi deb bir ayoldan eshitdim-da, shunaqa o'qir ekanlar ular.